Yurtimizda iqtisodiyot tarmoqlarini tiklash, fuqarolar uchun qulaylik yaratish maqsadida amaldagi karantin cheklovlari bosqichma-bosqich yumshatilib borilmoqda. Buxoro viloyatida ham koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlarning aksariyat qismi tuzalib chiqqandan so'ng asta-sekinlik bilan karantin qoidalari yumshatilib, joriy etilgan cheklovlar olib tashlanmoqda. Xususan yo'nalishsiz taksi haydovchilari endilikda o'rnatilgan karantin talablariga rioya qilgan holda o'z faoliyatlarini olib borishlari mumkin bo'ladi. Bunda Respublika maxsus komissiyasining bayoniga asosan yo'nalishsiz taksilar yo'lovchi tashish uchun avtotransport vositasi salonida haydovchi o'rindig'i, yo'lovchilar o'rindig'idan shaffof plastik yoki maxsus plyonka bilan to'silgan bo'lishi, haydovchi maxsus himoya kiyimi, ya'ni kombinezonda, yo'lovchilar esa tibbiy niqobda bo'lishi, yo'lovchilarni avtotransport vositasi saloni orqa o'rindig'iga o'tkazilishi hamda faqat o'z avtotransport vositasi davlat ro'yxatidan o'tkazilgan hududdagina harakatlanishi talab qilinadi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, yo'nalishsiz taksi haydovchilariga kunlik ruxsatnoma taqdim etishdan oldin maxsus avtokorxona mutasaddilari tomonidan ularning sog'ligi to'liq nazoratdan o'tkaziladi. Mashinalar dezinfeksiya qilingandan so'ng haydovchiga yana qo'shimcha niqob, qo'lqop va antiseptik vositalar ham taqdim qilinadi. Mana 2 yarim oydan beri karantin holatida edik. Mirshod Ustrans taksi xizmatida ishlayman. Mana mashinalarimizni shaffof plastik salofanlari bilan o'rab, karantin qoidalariga rioya qilgan holda ishga chiqdik, ana Xudoga shukr. Mana bundan buyog'iga karantin qoidalariga rioya qilib ishlashga harakat qilamiz, xalqimizga xizmat qilishga harakat qilamiz. Taksi xizmat do'stlarimizga karantin qoidalariga rioya qilishlariga talab etib qolamiz. Kunlik daromad olib kelgan aholi, jumladan yo'nalishsiz taksi avtomashinalarining sariq va yashil hududlarda harakatlanishini yo'lga qo'yish, avvalo ishga yoki zarur yumush bilan o'z manziliga oshiqayotgan yurtdoshlarimiz uchun keng qulaylik yaratadi albatta. Haydovchilarning esa turmush farovonligini yaxshilanishiga xizmat qiladi. Ammo berilgan imkoniyatni suiiste'mol qilmasdan, bugungi vaziyatdan kelib chiqqan holda avvalo gigiyena qoidalariga amal qilish haydovchi va yo'lovchilarning eng birinchi galdagi vazifasidir. Hozirgi kunda mana Buxoro viloyat transport boshqarmasi xodimlari va Buxoro viloyat IIB xodimlari bilan birgalikda viloyat hududida yashil hududga kiritilgan tuman va shaharlarda belgilangan taksi tashuvchilari yig'ilgan holda tushuntirish ishlari olib borilyapti. Bunda qanday birinchi navbatda ularda bilish kerak bo'lgan antiseptik vositalar, birlanchi holatda kombinezon ustida, ikkinchi holatda yuzda maska, uchinchi holatda qo'lda qo'lqop obyektni bo'lish kerak. Nima shart sharoit yaratgan holda taksilarimiz yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanishi mumkinligi tushuntirib o'tildi. Bunda yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanayotgan paytda taksilarimiz oldi o'rindiqqa yo'lovchi olmagan holda faqat orqa o'rindiqda yo'lovchi olinadi. Unda ham 2 nafardan ortiq yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanishi mumkin emas. Hozirgi kunda qizil hududga kiritilgan hududlarimiz Shofirkon va G'ijduvon tumanlarida taksi faoliyati bilan shug'ullanish vaqtincha ruxsat berilmaydi. Faqat yashil hududga kiritilgan tumanlarda taksi faoliyati bilan shug'ullanishga ruxsat beriladi. Endilikda maxsus ishchi guruhi tomonidan yo'nalishsiz taksilarning harakatlari nazorat qilib boriladi. Haydovchilar o'rtasida doimiy suhbat tashkil etiladi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari tomonidan Buxoro va Kogon shaharlari, Kogon tumanida faoliyat ko'rsatayotgan taksi haydovchilari o'rtasida ana shunday targ'ibot tushuntirish ishlari olib borildi. Bundan tashqari, yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan kunlik reyd tadbirlari o'tkazilib, belgilangan talablarga rioya qilmayotgan taksi haydovchilariga nisbatan ma'muriy jazo qo'llanilib boriladi. Albatta, har bir talab eng avvalo aholi orasida kasallik tarqalishini oldini olishga qaratilganini unutmaslik kerak. Bu qoidalarga to'liq amal qilish esa uzog'imizni yaqin qilishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir.